Men tishman. Mayda ko'rinsam ham yukni ko'taraman. Sabr qilaman, bosimga chidayman. Lekin biling, haqiqatni chaynab bo'lmaydi. Men labman. Maktabda har bir so'z o'lchanadi. Nimani aytish mumkin, nimani yo'g'in bilaman. Ba'zida sukut ham javob bo'ladi. Ha, tan olaman. Ba'zida meni yomon yo'llarga olib borishadi. Men kerak emas joylarga boraman, kerak emas ishlarning ichida qolaman. Lekin ayb faqat menda emas. Men quloqman. Ko'chalarda yuraman, odamlarni tinglayman. Kim nima dedimi eshitaman, lekin hammasini ichimga olmayman. Ana, yana bir narsani sezdim. Men tilman. Oshxonada turib hamma narsani tatib ko'raman. Lekin gap kelganda, hammasini aytavermayman. Men bilan hamma narsani hidlayverma. Men boylikni emas, men sifatni tanlayman. Men sen uchun faqat yaxshi narsalarni his qilish uchun kerakman. Men sochman. Dush ostida bahona qolmaydi. Suv hammasini yuvib tashlaydi. Men ko'zman. Joy muhim emas. Qayerda bo'lsam ham ko'raman.